Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan doktor Sabirov. Bugun sizlar bilan antika kasallik haqida gaplashib o'tamiz. Bu kasallik propizm kasalligidir. Bu kasallikning sabablari, klinikasi, ya'ni simptomlari nimalar bilan namoyon bo'ladi? Diagnostikasi albatta, davolash haqida gaplashib o'tamiz. Kanonda bo'lmasa, ketdik. Antika kasallik, priapizm kasalligi erkaklarda uchraydigan kasallik bo'lib, bunda organizmda hech qanday signalsiz, stimulsiz, ya'ni vazbujdeniyasiz jinsiy aloqani ereksiya holatiga, ya'ni qattiq holatga kelishidir. Bu kasallik hech qanday yosh tanlamaydi, har xil yoshdagi erkaklarda uchrashi mumkin va bu ereksiya bir necha soatdan bir necha kungacha davom etishi mumkin. Priapizm kasalligidan kelib chiqish sabablari har xil bo'lishi mumkin. Birinchilardan bo'lib bu psixogen va neurogen. Ikkinchisi intoksikatsiya, ya'ni organizmni har xil narsalar bilan zararlanishi. Uchinchi bu gemolitik, ya'ni qon tomir kasalliklari, anemiya, leykoz va boshqalar kirishi mumkin. Keyingisi bu albatta mesni faktorlari. Bunga fimoz, parafimoz, opxol va travmalar kirishi mumkin. Bu kasallik 3 xil bo'lishi mumkin. Birinchisi bu ishemik, ya'ni ko'p keng tarqalgan turi bo'lib 90-95% uchraydi. Ikkinchisi noishemik, uchinchisi bu residiv, ya'ni qaytalanuvchi. Qaytalanuvchi ko'pincha bu ishemik turiga kiradi. Endi ishemik turiga keladigan bo'lsak, bu ishemik turi jinsiy aloqaga keladigan qon tomir tiqilib qolishi, ya'ni obturatsiya bo'lishi. Bunga sabab tromboemboliya yoki opxol. Opxol qon tomirini qisib qo'yadi va qon jinsiy aloqaga bormaydi va jinsiy aloqada trofika buziladi. Trofika buzilgandan keyin jinsiy aloqada fibroz to'qima o'sa boshlaydi va bu ereksiya holatiga olib keladi. Endi bu ereksiya holati 12 soatgacha davolasa bo'ladi. 12 soatdan keyin, ya'ni 24 soatdan keyin aniqrog'i neurotizm pasleysa keladi, ya'ni qaytalanib bo'lmas o'zgarishlar bo'ladi. Endi neishemikka keladigan bo'lsak, neishemik bu travmadan keyin kirib chiqishi mumkin. Bunda jinsiy aloqaga ko'p miqdorda qon quyiladi va bu qon trofikani buzmaydi, lekin ereksiya holatiga olib keladi. Shu bilan priapizm yuzaga keladi. Endi residiv bo'lsa, bu qaytalanuvchi aytib o'tdik, bu ko'pincha ishemik turga kiradi. Priapizm kasallikning belgilaridan biri bu, ya'ni simptomlardan biri albatta ereksiya, ya'ni hech qanday sabablarsiz, vazbujdeniyasiz ereksiya bo'lishi. Bu ereksiya hech qanday jinsiy aloqa bilan ham o'tib ketmaydi va bu kasallik birinchi eng kerakli belgilardan biri og'riq, ya'ni jinsiy aloqada og'riq. Jinsiy aloqada papassa qilganda og'riq kuchayadi, ya'ni tegib bo'lmaydi. Bunda jinsiy aloqa ko'kargan va qattiq napryajonli holatga keladi. Jinsiy aloqaning boshi va kavernoz tanachasi yumshoq bo'ladi. Bitta narsa o'zgarmay qoladi, ya'ni CD chiqarish, ya'ni peshob ajralish buzilmaydi. Endi aytib o'tganimizdek 3 ta tur bor edi. Bu ishemik turiga xos, noishemik bo'ladigan bo'lsa, bu og'riq bo'lmasligi mumkin. Shu bilan ishemik noishemikdan farq qiladi. Bu kasallikni qanday aniqlaymiz? Ya'ni diagnostikasi. Birinchi navbatda bemorning shikoyatlari eshitiladi, anamnez yig'iladi va osmotr qilinadi. Osmotr paytida bemorda ereksiyani ko'ramiz va bu ereksiya og'riqli va og'riqsiz bo'lishi mumkin. Endi aniq diagnoz qo'yish uchun doplerografiya qilinadi. Priapizm kasalligining davosi ikki xil yo'l bilan olib boriladi. Birinchisi bu konservativ, ya'ni dori vositalari bilan, ikkinchisi operativ. Konservativ yo'lda bemorni birinchi navbatda og'riqni qoldirish kerak va og'riq qoldiruvchi dori vositalari beriladi va sedativ dori vositalari ham beriladi. Undan keyin antikoagulyantlar, mesni gipotermiya, antibiotiklar va yaralanishga qarshi dori vositalari bilan davolanadi. Operativ yo'l qachon qilinadi? Qachonki konservativ yo'l effekt bermasa, operativ yo'l yotiladi. Bunda soz sutida shuntirnya qilinadi va jinsiy aloqaga ko'chish yaxshilanadi. Shu bilan priapizm kasalligi davolanadi. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like va podpisa saqlash esdan chiqmasin. Sizning like va podpisasangiz bizga motivatsiya beradi, kuchli motivatsiya beradi. Shuning uchun bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling.